o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n to'qqizinchi yil oltinchi sentyabrdagi professional ta'lim tizimini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi farmoniga muvofiq kasb hunar maktablari xalqaro tassiflagichning uchinchi darajasiga mos keluvchi ta'lim dasturlari asosida to'qqizinchi sinf bitiruvchilarini ijtimoiy qo'llab quvvatlashga qaratilgan boshlang'ich professional ta'lim bosqichida kadrlar tayyorlaydi ayni kunlarda viloyatimizdagi barcha kasb hunar maktablarida umumta'lim maktablarining 9 sinf o'quvchilari uchun ochiq eshiklar kuni o'tkazilmoqda yaqinda shunday tadbirlardan biri bog'ot tumanidagi 1 son kasb hunar maktabida bo'lib o'tdi birinchi son kasb hunar maktabi o'zining ko'rkam binosiga ega bo'lib o'quvchilar o'zlari tanlagan mutaxassisliklar bo'yicha ta'lim olishi uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan tumandagi umumta'lim maktablarining to'qqizinchi sinf o'quvchilari uchun o'tkazilgan ochiq eshiklar kunida bular haqida batafsil ma'lumot berildi joriy o'quv yilida ushbu kasb maktabida tikuvchi avtomobillar shassisiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'mirlash oshpaz qandolatchi apparat va dasturiy ta'minot sozlovchisi traktorchi mashinist yo'nalishlarida uch yuz ellik nafardan ortiq yoshlarga kasblar o'rgatilmoqda shakllantirilgan guruhlarda ikki yillik umumta'lim va mutaxassislik fanlarining integratsiyalashgan dasturlari asosida kunduzgi ta'lim berilyapti o'quvchilar o'zlari tanlagan har bir yo'nalishlar bo'yicha nazariy va amaliy bilimga ega bo'lishlari uchun o'quv xonalari zarur qo'llanma va zamonaviy texnik vositalar bilan jihozlangan yo'nalish va mashg'ulotlar jarayonlari umumta'lim maktablaridan kelgan o'quvchilarga tanishtirildi tikuvchilik qizlar uchun hamisha kerak bo'ladigan hunar uni barcha qizlar o'rgansa zarar qilmaydi albatta bizarni tikuvchi qizlarimiz germaniya xalqaro tashkiloti tomonidan shartnoma tuzilib yangi tikuv jihozlari universal mashinalar rashma tikuv mashinalarimiz yo'rmalash va dazmol dezman, press dazmollarni bir xonamizni jihozlab berdilar shu tikuv mashinalarda chiroyli kiyimlarimizbia o'quv amaliyot jarayonida ishlab chiqarish jarayonimizda foydalanib qizlarimiz yana tikib turibdilar bemalol har qanday kiyimlarni universal mashinada ana qaysi tur choki desangizlar hammasini tikadi qiynalmasdan qizlarimiz ina chiroyli kiyimlarni tikib turibdilar biza uchinchi domning to'qqizinchi sinf o'quvchilarimiz birinchi son kasb hunari maktabini ochiq eshik kundi tashrif buyurdi bu yerda har xil sohalar bo'yicha yo'nalishlar bo'yicha o'quv kurslari xonalar tashkil qilingan ekan biza hozir mana tikuvchilik sohasi bo'yicha yo'nalishi bo'yicha tanishib turibmiz bu yerda har xil soha va yo'nalishlar bo'yicha o'ziga xos ustozlar o'quvchilarga o'zi bilgan har xil ma'lumotlarni o'rgatishar ekan misol uchun bu yerda tikuvchi xonasida zamonaviy tikuv mashinalari va shunga xos bo'lgan har xil jihozlar mavjud bular nafaqat o'quvchilar va ustozlarga ham juda yam katta yordam beradi manin ham shu tikuvchilik sohasiga bo'lgan bo'lgan qiziqishim juda yam ortdi o'tgan o'quv yilida ushbu kasb hunar maktabini bir yuz ellik besh nafar o'quvchi beshta kasb bo'yicha bitkazib chiqdi yakuniy davlat attestatsiya sinovlarini muvaffaqiyatli topshirgan bitiruvchilarning 26 nafariga imtiyozli diplom berildi bundan tashqari kasb hunar maktabining b s toifali avtomobil haydovchisi dasturi bo'yicha o'qishni bitirgan avtomobillarni ta'mirlash chilangari hamda traktorchi mashinist guruhlaridan 73 nafar o'quvchiga haydovchilik guvohnomalari ham topshirildi shuningdek bitiruvchilarning 24 nafari oliy ta'lim muassasalari talabasi bo'lishdi tikuvchilik yo'nalishiga qabul qilinganman hozirda ikkinchi kurs talabasiman e, men bu yerda tikuvchilik bo'yicha siraslorlarni shu yerdagi ustozlardan o'rgandim va o'zim mustaqil bichish tikish ishlarini amalga oshira olaman o'qishni tugallagach e, davlatimiz tomonidan yoshlarga ajratilayotgan imtiyozlardan foydalangan holatda e, tikuv sexi ochaman va o'zim e, tengdoshlarim ishsiz ayollarni ishga qabul qilishni maqsad qilib qo'ydim kasb huna maktabimizga tikuvchilikka qiziqayotgan barcha qizlarni taklif qilib qolaman bu yerda sharoitlar yaxshi apparat va dasturiy ta'minot sazdovchisi yo'nalishiga qiziquvchi yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi chunki bu kelajak kasblar sirasiga kiradi bugun kompyuter texnologiyalari kirib bormagan sohaning o'zi yo'q men malakali ustozlarimdan yo'nalish sir sanoatini o'rganmoqdaman dasturlash yo'nalishi hozirda rivojlanayotgan sohalardan biri hisoblanadi va buni mukammal o'rganish uchun chet tillarini o'rganish lozim shuningdek men rus tili va ingliz tillaridan ta'lim olyapman va hozirda ingliz tilidan sertifikatdan bitu sertifikatga eganman kelajakda men chet davlatida o'qishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim qaysi kasb korni o'rganish bo'lmasin unda albatta nazariya bilan amaliyot uyg'un holda olib borilsa bu yaxshi samara beradi bugun mana shu bog'ot tumanidagi birinchi son kasb hunar maktabida ana shu jihatga katta bir e'tibor qaratilgan mana ko'rayotganingizdek yo'nalishlarda ya'ni oltita yo'nalishda yoshlarga bir kasblar o'rgatilayotgan bo'lsa barcha barcha yo'nalishlarda ishlab chiqarish ustaxonalari zarur jihozlar bilan ta'minlangan holda faoliyat olib borayotir mana turganimiz hozir oshpaz qandolatchilik yo'nalishida tahsil olayotgan yigit qizlar uchun mana shu yerda mana pazandachilik sirlari o'rgatilayotir ko'rayotganingizdek bu mana shu mo'jaz oshxona mo'jaz ishlab chiqarish ustaxonasi zarur barcha jihozlar bilan ta'minlangan va zamonaviy tarzdagi mana shu jihozlar bugungi mana shu oshpazchilik qandolatchilik kasb hunarga qiziquvchi yoshlarimizga to'liq bir amaliy jihatdan nazariy jihatdan bilim berish imkonini bermoqda o'quvchilar tanlagan mutaxassisligi bo'yicha zamonaviy talablarga javob beruvchi puxta bilim amaliy ko'nikma hamda yuksak ma'naviy axloqiy sifatlarga ega kadrlar bo'lib kamolga yetishi uchun o'z kasbining ustasi bo'lgan insonlar jamoasi mehnat qilishmoqda kasb hunar maktabida bitiruvchilarga nafaqat mutaxassislik balki kvalifikatsiyalar ham beriladi jumladan ayollar kiyimi tikuvchisi bolalar kiyimi tikuvchisi b s toifali avtomobil haydovchisi oshpaz maktab va maktabgacha ta'lim tashkiloti oshpazi singari kvalifikatsiyalarga ega bo'lishadi bizning kasb hunar maktabimizda bir nechta kasblar va yo'nalishlarda shu yo'nalishlardan traktorchi mashinist mutaxassisligi bo'yicha shu yo'nalishdaman o'quvchilarga tahsil berib boryapman ham amaliy ham nazariy bilimlarni o'rganib boryapmiz traktorchi bilim olish jarayonida biz bog'ot agro klaster mchj bilan hamkorlikda shartnoma qilib o'quv amaliyotlarini ishlab chiqarish diplom oldi amaliyotlarini korxonani o'zida birgalikda olib boramiz faqat nazariy darslarni mana shu jihozlangan e, xonada olib boramiz traktorchi mashinist kasbida to'rt toifadagi traktorlarni boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasini olish uchun ruxsat beramiz tumanimizdagi viloyatimizdagi barcha o'quvchi yoshlarimizni to'qqizinchi sinf yoshlarimizni maktabimizga o'qishga taklif qilaman kasb hunar maktabida barcha yo'nalishlarga ixtisoslashgan o'quv ustaxonalari tashkil etilgan bu esa o'quvchining nazariy va amaliy ko'nikmalarini uyg'un holda olib borishiga imkon beradi dastlab yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi maxsus jihozlangan sinfxonada chuqur nazariy bilim olib avtotrenajyorda avtomobil boshqarishni o'rgangan o'quvchi keyin mana bunday maxsus maydonda yengil va yuk avtomobillarini boshqarish ko'nikmasini oladi avtomobillarni ta'mirlashni bevosita o'quvchilar maxsus ustaxonada amalga oshirishadi nazariyadagi bilim ko'nikmalar amaliyotga bog'lanib o'quvchilarning tajriba mahoratini mustahkamlaydi mubo'ot tuman birinchi son kasb hunar maktabida hamma shart sharoitlar yaratilgan ustozlarim bilan amaliy va nazariy bilimlarni o'rganib kelmoqdaman xonamizda nazariy bilimlarni o'rganib amaliyot xonada amaliy tajribalarimizni oshirib bormoqdamiz men kelajakda avtomobil dvigatellarini ta'minlash ustaxonasini ochib ko'p yoshlarni ish bilan ta'minlayman birinchi son kasb hunar maktabimizda hozirda 356 nafar o'quvchi yoshlarimiz ta mutaxassislik bo'yicha ta'lim tarbiya olib kelishmoqda hozirda 30 tadan ortiq ish beruvchi korxonalar bilan hamkorlik shartnomasi qilganmiz yirik korxonalarda o'quvchilarimiz o'quv amaliyot mashg'ulotlarini o'tkazishmoqda ya'ni nazariy hamda amaliy dars mashg'ulotlarimizni umumlashtirgan holda birgalikda olib borishda bizga bu hamkor tashkilotlarimiz katta yordam berishmoqda kasb hunar maktabimiz o'quvchilari turli sport musobaqalarida olimpiadalarda ko'rik tanlovlarda fan olimpiadalarida faxrliy o'rinlar egallab kelishmoqda mana shu o'quv yilida 2023 ming yigirma uchinchi yilda o'tkazilgan fan olimpiadasida kimyo fanidan uchinchi o'rinni egallashdi biologiya fanidan ikkinchi o'rinni egallashdilar bundan tashqari barkamol ovlat sport musobaqasida belbog'lar kurash turi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni egalladi o'quvchilarimiz word skills musobaqasi o'tkaziladi viloyat miqyosida o'tkaziladigan kasbiy ko'rik tanlovlarda ham faxrli o'rinlarni egallab kelishmoqda hozirda besh tashabbus doirasida o'tkazilgan qunoqlar va zukkalar ko'rik tanlovida kasb hunar maktabimiz o'quvchilari ya'ni admiral jamoasi viloyatda faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritishdi respublikada faol ishtirok qilib nominatsiyaga qo'lga kiritishdi kasb hunar maktabimiz germaniya xalqaro hamkorlik tashkiloti ya'ni GIZ jiaztning o'zbekistonda kasb hunar ta'limi tizimini isloq qilish va modernizatsiya jarayonini qo'llab quvvatlash loyihasi doirasida xorazm viloyatidan pilot ta'lim muassasasi sifatida tanlab olingan loyiha bo'yicha o'qituvchilarimizni qolaversa mana bu o'quvchi yoshlarimizni malakalarini oshirish kattalar ta'limi gender tenglik bo'yicha shunga o'xshash yashil to'qimachilik sohalari bo'yicha o'quvchilarga amaliy seminarlar o'qituvchilar uchun toshkent shahrini o'zida alohida amaliy seminarlar tashkil etilmoqda mana shu loyiha doirasida ta'lim muassasamizni tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha bitta amaliyot xonamiz zamonaviy tikuv mashinalari tikuv jihozlari bilan to'liq ta'minlab berilgan hozirda mana shu jihozlangan xonada o'quvchi yoshlarimiz kasb sirlarini mukammal darajada egallashlari uchun bu katta yordam bo'lyapti oldimizdagi o'quv yilida ya'ni ikki ming yigirma to'rt ikki ming yigirma beshinchi o'quv yiliga o'quvchilar qabuli bo'yicha takliflar ishlab berganmiz tikuvchilik yo'nalishi kompyuter tizimlarida dasturlash o't o'chiruvchi uçu, avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'mirlash oshpaz qandolatchi yo'nalishlari bo'yicha kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha takliflar kiritganmiz dual ta'lim shaklida bo'lsa avtomobillarni dvigatellarni tashxislash va ta'mirlash yo'nalishi bo'yicha ish beruvchilarning talabidan kelib chiqib taklif kiritganmiz hozirda shu bo'yicha o'quvchilarga ochiq eshiklar kuni kasbga yo'naltirish tadbirlarini o'tkazyapmiz ta'lim muassasamizning mutaxassisliklar bo'yicha sharoitlari o'rgatilayotgan kasblar bo'yicha ma'lumotlarni umumta'lim maktablarining to'qqizinchi sinf bitiruvchilariga yaqindan tanishishlari uchun taklif qilib kasbim faxrim nomli mavzudagi tadbirlarni o'tkazib kelyapmiz professional ta'lim bosqichida amalga oshirilayotgan islohotlar natijasini bog'ot tumanidagi bir inson kasblar maktabi faoliyatida ko'rishingiz mumkin professional kadrlar tayyorlanadigan ushbu kasblar maktabi yaxshi mutaxassis bo'lishni orzu qilgan yoshlar uchun to'g'ri tanlov albatta hunarli inson hamisha va har joyda o'z o'rnini topadi